assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlarga yana Koreyada keng shov-shuvga sabab bo'layotgan koronavirus haqida so'nggi ma'lumotlarni yetkazib o'tmoqchiman. Suhbat davomida shuni ham aytib o'tmoqchimanki, bu videolarni chiqarishimdan maqsad podpetchik qilish emas yoki kimlarnidir qo'rqitish emas, kimlarnidir yuragi g'urg'ulab tushirish emas. Albatta, so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lib turish barchamizga yaxshi deb o'ylayman. Chunki juda ko'pchilik hozir Koreyada vaziyat qanaqa qiziqayapti. Bugun 28 fevral sanasiga kelib, Koreyada 2300 kishi virusga, koronavirus kasalligi bilan chalingan. 30 ming kishi karantin, ya'ni gumon qilinayotgan shaxslar 30 ming kishidan oshdi. Va 13 ta o'lim holati qayd etildi. Shuni ham aytib o'tmoqchimanki, ko'pchilik aytishyapti, Koreyada zavodlar nima bo'ldi? Zavodlar yopildimi? Hamma uyiga qaytyaptimi? Hozir kunga kelib hali hech qanaqa zavod yopilgani eshitganim yo'q. Deyarli hamma zavodda ishlar bo'lyapti. Masalan, eng katta hozir o'zim ishlayotgan zavodim ham kema zavod, juda katta zavod, lekin hech qanaqa zavod yopilish haqida hali gap-so'z ham yo'q. Hamma o'z ishi bilan band. Faqat zavodlarda shunaqa tushuntirish berilyaptiki, o'ziga ehtiyot bo'lish, gigiyena qoidalariga rioya qilish va himoya niqoblarini doimiy ravishda taqib yurish. Iloji boricha odamlar ko'p joyga chiqmaslik, ya'ni bozorlarga, oshxonalarga bormaslik tavsiya qilinyapti. Lekin zavodlarni hammasi ishlab turibdi. Men bilgan tanishlarim Koreyada hammasi o'z ishi bilan band, hech kim hali o'z ishidan ketayotgani yo'q, hamma ishlayapti, faqat hamma o'ziga ehtiyot bo'lgan holda. Koreyada ko'p joylarda bog'cha, maktablar yopilgan. Chunki ular ham xavfsizlik qoidalarini qo'llab, iloji boricha maktab bog'chalarini yopib turishibdi. Deyarli ko'chada hamma himoya niqoblarida, ya'ni maskalarda yurishibdi. Lekin hali to'liq davo topildi deb eshitmadi. Lekin hali hech qayerda bunaqa juda katta shov-shuv bo'lib, zavodlar yopib tashlab yoki chet eldan chetga chiqarib yuborayotgani yo'q. Hamma o'z ishini qilib, hamma o'ziga ehtiyot bo'lgan holda o'z ishini qilishyapti. Albatta, sizlarga bundan keyin ham qiziqarli, iloji boricha yaxshi xabarlarni yetkazishga harakat qilaman. O'zim ham yaxshi xabarlarni kutib qolaman. Bizdan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.